O'zbekistondagi eng optim poyabzal bozoriga keldik. Bu yerdagi narx-navolarni tanishtirib chiqamiz sizlarga. Bu yerda faqat Xitoy ishlab chiqarish ham bor. Faqatgina oyoq kiyimlar sotilar ekan. Bitta faqat pachka yoki optim ekan, объемga ham chiqarishadi ekan. Faqat объем qilib chiqarishadi. Mana bular sotilgan yuklar ekan. Bozor juda katta ekan. Ular necha pul aka? 62 ming so'm. Olifta qizchalar uchun 62 ming so'm. Pachkaga bular 60 ming so'm ekan. Bular necha pul ekan aka? 65 ming mi? 65 ming so'm. Evet, kuygan bu ham. Rejolatishgan. Taylor gipadosh. Aka, telefon nomerlari necha aka? Telefon nomeringiz? 97lik 944 54 44 Setkalar pachkaga 30 ming so'm ekan. 30 ming so'mdan. O'zimizda endi 65-70 sotilsa kerak bular. Kevan bilan necha pul? Bular 65 mingdan aka. 65 ming so'm. Do'konda 100 ming, 120 ming sotiladigan narsalarda bor. Pachkaga necha pul ekan? 55 ming. 55 ming so'm. Bular necha pul aka? Bu 52 ming so'm. 52 ming so'm. Razmer nechidan nechigacha? 36 40. 36 dan 40 gacha. Zakatga qarab yana qo'shaveramiz. Pachkaga 63 ming so'm ekan. Qashsha arzon. Haqida ma'lumot bersizmi do'stim? Bozor haqida ma'lumot bo'lgan yo'q aka hali. Bozorimiz Marg'ilonda. Marg'ilon Qumtepa Kosib bozori deyiladi. Bu bozorga o'zi fon neydi? Oldingizmi bozorda? Ha, bozorda olibsiz aka. Bozorda o'zi tugab bo'ldi bozor. Dushanba juma ochiladi bozor. Soat 10 da bozorimiz. Ertalab. Ertalab 10 da. Bu bozorda asosan ishlab chiqaruvchilarni o'zlari ochiq sotishadi bozorga. Narxlar ham arzon shuni hisobiga. Bozorimizga birinchi qo'l birinchi qo'l bozor ekan. Bozorga Tojikistondan, Qirg'izistondan, Turkmanistondan kelishyapti. Men bilan nechi pul aka va yengil narsa ekan. Bular zavod quyilgan, bexijolat ishlaydi. Qani ko'chib ketdi, tushib ketdi bo'lmaydi. Nasiblar ham kelsa bo'ladi 42 gacha razmer.